Agar to'xtovsiz shunaqangi qo'rqinchli multiklar yoki videolar chiqishini xohlasangiz, videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Albatta, fikringizni kommentariyada yozishni ham unutmang. U bir kunda to'satdan g'oyib bo'ldi. Meni to'g'rimda joylashgan kvartiradagi qo'shnimni oxirgi marta qachon ko'rganimni eslolmayman. O'sha ayol erini ko'chadan har xil axlat sudrab kelgani uchun koyigan edi. U esa tosh sudrab kelar edi. Avvaliga katta burchakli toshlar edi. Keyin u xaltalar to'ldirilgan daryodan olingan kichkina toshlarga o'xshash toshlar olib keldi. Ha, g'alati odamda. Bu dunyoda har xil odamlar bor-ku. Xuddi kolleksionerga o'xshaydi. U o'zgarib qoldi va og'zida nimanidir chaynardi. Bir kuni liftda unga duch kelib qoldim. Qo'shni to'satdan tabassum qildi. Tishlari bilan nimadir bo'lgan edi. Tushunmadim, qandaydir g'alati yoki umuman yo'q edi va gapirdi. Kira qol, bugun kech payt ichamiz, o'tiramiz va maishat qilamiz. Men seni mehmon qilaman. Xotinim ketgan, yolg'iz o'zim zerikaman. Ikkilandim, lekin qiziqish g'alaba qozondi. Bundan tashqari xotini haqida so'ramoqchi edim. Qanday uylangan, nima bo'lgan? Unga kirishimni aytdim ikkilangan holatda. Kechqurun eshikni taqillatdim. U ochilib qoldi. Uzoqdan qo'shnining ovozi eshitildi. Uyalmay kiravering, poyabzalingizni yechmasangiz ham bo'ladi. Men kvartira ichiga kirdim. Oyoqlarim tagida nimadir hirsillab ketdi. Koridor qorong'u edi, lekin kichik toshlarga o'xshardi. Hamma joyda yotardi. Qo'shnim esa oshxonada yalang'oyoq ana shu toshlarning ustida turardi. Toshlar hattoki uni bezovta qilmasdi. Qani kiring, o'tiring, dedi qo'shnim. Hozir tayyor bo'ladi. Men o'tirdim, biroz atrofga qaradim. Lampochka juda xira yonardi. Kuzgi quyosh esa xonani yoritishga kuchi yetmasdi. Qo'shnimiz sezilarli darajada o'zgarganini payqadim. Uni faqatgina tanasi semirib ketgan edi, qo'llari esa avvalgidek ozg'in. Janob, ayolingiz qayerda? Deb so'radim. Qo'shnini biroz kayfiyati tushdi. Tovadagi narsani aralashtira boshladi. Ketdi, deb g'o'ldiradi. Mening sevgimga chidamadi. Meni g'alati jinni dedi. Toshlar unga xalaqit berdi. Tushunasanmi toshlar? Keyin u oldimga kelib shovqin bilan oldimga tovani qo'ydi. Issiqligida mazza qilib ye. Men kotletlarga qaradim. Mukammal dumaloq tekis edi. Pomidor sousiga botirilib juda ham yaltirab turardi. Birini vilka bilan sanchimoqchi bo'ldim, lekin sanchilmadi. Silliq yuzida vilka sirpanib ketdi. Qo'shni qoshini chimirib shunday dedi. Sen nima qilyapsan? Uni qo'ling bilan olib ye. Og'zimga sovuq, silliq pomidorga botirilgan toshni olib bordim. Tosh? Tishlaganimda deyarli tishim sinib ketdi. Nima, ustimdan kulyapsizmi? Toshni qo'limga tufladim. Bu haqiqatan ham tosh-ku. Qo'shni hayron bo'lib qaradi va to'satdan baland ohangda g'alati kulib yubordi. Boshini orqaga tashladi. Singan tishlarini ko'rdim. Yana bir marta urinib ko'r, deb baqirdi. Mazali-ku, juda ham mazali. U ko'ylagini ko'tarib qornini ko'rsatdi. Qorni g'ayritabiiy darajada ishigan edi. Toshlar bilan to'ldirilgan qopchadek edi. Bir hovuch toshni olib og'ziga solib chaynay boshladi. Shunday g'ijirladiki, go'yo shag'al maydalayotgandek. Og'zidan bo'laklar va tishlar to'kila boshladi. Yana sousli pomidor oqardi. U chaynab toshni yutardi. Dahshat va qo'rqinchli ovozda kular edi. Men sakrab turib stoldan uzoqlashdim. Orqam bilan qo'shni xona eshigiga urildim. Eshik qattiq yopilmagan ekan, ochilib ketdi. To'g'ri tumbuchkaning oldiga borib qoldim. Xona qorong'u, namlik hidi kelardi. Birozdan so'ng ko'zimga stul ko'rindi. Uning ustida bir ayol o'tirardi. Bu qo'shni xonimmi? O'sha jinnining ayoli. U arqon bilan stulga bog'langan edi. Bosh kuchsiz bir tomonga osilib turardi. Oq sochlari yuzini yopgan, og'zi ochiq va toshlar bilan to'ldirilgan edi. Silliq dumaloq toshlar og'zidan chiqib turar edi.
Eng dahshatlisi, u hali tirik edi. Ko'zi qimirladi, koridordan chaynash va baland kulgi ovozi eshitilardi. Men zinapoyaga yugurib chiqib, tashqariga sakradim va hovliga yugurdim. Tashqarida sovuq havoda qo'limda o'sha tuflagan tosh turardi. Keyin politsiyaga qo'ng'iroq qilib, ularni kutdim. Kanalimizga obuna bo'ling. Bizda sizlar uchun dahshatli hikoyalar